Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Xudo xohlasa, 29-mart navbatdagi klientlarimizni заказ bergan eshiklarni yaratamiz. Bu yerda bir dona imij modeli, bu размер i kichaytirib berilgan, 1,90 etib berilgan romi bilan, keyin 5 dona yarma eshigimiz. Bular полотно 1,10, 1,20lik yerga to'g'ri keladi. 5 ham bir xil oynalar hammasi. Xudo xohlasa, замок quloplari bilan taxlab beraturmiz. Bular российский, ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshilab e'tibor bersanglar, shu yerda ma'lumotlar yozilgan. Xudo xohlasa, замок quloplari bilan taxlab, stimuldan berib, ikkisi ham Urganchga ketadi. Bu bir klientimizniki, bu 5 eshik bir klientimizniki. Mana shunday tayyor eshik kerak bo'lsa, xudo xohlasa, do'konimizga tashrif buyuraverasizlar. Bular ham dim zo'r arzon etib qo'yganmiz. Solishtirib ko'rsangizlar, xudo xohlasa, sifatlari, eng muhimi, sifati zo'r, xudo xohlasa.